Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Obiddomni taklifi uchun katta rahmat. Bugungi darsimiz mavzusi ma'lumotlarni import va eksport qilish sirlari. Import bu boshqa dastur yoki fayldan ma'lumotni ixtilga yuklash jarayonidir. Tasavvur qiling, sizga 1000 ta mijoz ma'lumoti C faylda keldi. Uni qo'lda yozmaysiz, balki import qilasiz. Eksport bu jadvaldagi ma'lumotni boshqa formatga, masalan, T ga saqlashdir. Bu tayyor hisobotni chop etish yoki boshqa tizimlarga xatosiz yuborish uchun eng qulay yo'ldir. Nima uchun bu muhim? Chunki bank tizimlari, maktab jurnallari va barcha davlat statistika hisobotlari aynan mana shu import va eksport jarayonlari orqali bir-biri bilan ma'lumot almashadi. Maktab o'quvchilari ro'yxatini olaylik. C faylni yuklab, formatini to'g'rilab, so'ngra rahbariyatga mukammal hisobot ko'rinishida taqdim etish zamonaviy o'qituvchi mahoratidir. Bilim oling va do'stlaringizga ulashing. Keyingi darsimizni qaysi mashhur insonimiz otsin? Kommentga yozing va obuna bo'lishni unutmang.